Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari hamda Husanboy.uz kanali ashaddiy muxlislari. E'tiborlarga bugun biz 2025-yil 12 may hafta kuniga dushanba, biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchqoq qishlog'ida o'sha arzonchi ukamiz Nurullo ukamizni xonadoniga kelganmiz. Sizlarga buqalarning narxlarini chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Husanboy aka, tuzukmisiz, yaxshimisiz? Kelib oldingizmi? Rahmat, Xudoga shukur. Hamma obunachilarga alangalik salom, charchashmasin, Husanboy aka. Xudo xohlasa, mana 5 bosh buqamiz bor, Husanboy aka. 3 bosh shved, 2 bosh Greenford. Narxlarni chiroyli qilib beramiz, ha? Yo'lida qilib, Xudo xohlasa, yo'lida qilib beramiz qo'ldan kelgancha. Xo'p, yemasa sekin bir boshdan mana shularni. Mana bir boshdan ko'rsatib qo'yaveramiz. Bo'ylarni o'lchab qo'yaverak. Ha, bo'ylarni o'lchab qo'yaverak. 1.15 ekan. Bo'ldi. Qancha ikkalasi bir xil 1.15 dan. 1.15 dan ikkalasini berilaveradi, ha? Ikkalasini telefon qilib, ikki o'rniga ikkoviga bitta narx aytamiz. Ha, bo'ldi. Ikkalasiga bitta narx. Telefon qilishaveradi. Toza shved. Ustalik. Haqiqiy original nimasidan-da, rangidan-da, o'sha коричневый цвет idan akalar. Turishini qarang. Ko'ryapsizmi? Oq полоса lar. Qarang. Korobkalari ham чётко ekan. Oyoqlari ham stakan tuyoq akalar mana. Oq quloq, oq tumshuq ekan. Stakan tuyoq. Mana akalar. Oq quloq, oq tumshuq akalar mana. Voy jonivor. O'nganlar, tuyoqlarni ko'rsatib. Tuyoqlari ham stakan tuyoq ekan. O'ta chiroyli ekan, akalar mana. Gazlarini. Ma'qulmi? Hali buzoqcha, hali 1 yashar. Sifatga baho beramiz akalar, sifatga. Gap yo'q. Endi buni narxini top etib gapiraveray desak, buni sherigi bor-da. Sherigi bilan chiroyli qilib kelishtirib beramiz akalar. Voy jonivor. Mana buni ham ko'rsatib qo'yaman. Bunisi ham toza shved. Mana akalar, yaltirog'idan akalar. Hay jonivor. Molni qarang. Polvonligini qarang, molni. Yeb icharlari o'ta xo'ra, qorinni qarang. O'zi yetib turibdi. Qancha kamerani uzoq kitsam ham nima bo'ldi, yaqinga o'xshab qolyapti-da. Mol yo'g'onda akalar. Mol o'ta yo'g'on. O'nganlarni qarang. So'mboy aka, o'nganlari ham ochilgan molni. Tuyoqlar stakan tuyoq, oq quloq, oq tumshuq degandan bu yoq. Bu uzoq. Mana shu ikkalasi g'aza bir par, So'mboy aka. Ikkalasi bir par ekan o'zi. G'aza bir par. Ikkovini ham narxini bir xil qilib yuboramizmi? Ikkovi narxi bir xil, So'mboy. Nechi pul? Yaqin qilib ayting. Oldi qochdi gap kerak. Oldi qochdi qilmaymiz, hali baland narx aytish kerak. To'g'ri. Ikkalasiga 38 millionga borib aka ketdi. Xotirjam, ha? Telefon qilsa o'tib ham berasizmi? Yengil? Xayri ham bor. Xayri ham bor ekan, akalar. Xayrini ham qilib beramiz. 19 million so'mdan xayri ham bor ekan. Xayri ham bor. Aloqaga chiqaverasizlar. O'ylanmay telefon qilishyapti. Mollarni ko'rsatib qo'ying. Zo'r. Mollar bizga ma'qul akalar mana. Tangada nuqsoni yo'q mollar. Yaltiraydi mollar. O'ta olib tomonlar ekan, ha? Ha. Greenfordlar. Greenford emas. Bu turishni bilmayapti. Mana endi 1.10 1.10 chiqdi bu. Barakavuzda o'lchaganimizda 1.10 ko'rdik. 1.10 necha ekan bu? Turishni bilmayapti bu mol, uyingani. 1.15 o'zi bo'yi. Shunaqa turish bilmayapti. 1.10 plus akalar. Ha, 1.10 plusga olish. 1.10 plusga olinglar, 1.10 chiqdi, 1.10 plusga olaverasizlar. Mol turishni bilmayapti, arqon tushmaganda. Mol yapalaqlini. Haqiqiy yerga yaqindan, So'mboygalik. Oyoq keltasi. Hali qosob yaxshi ko'radigan mollar. Oyoq kelta. Oyoq kelta. Qosoblar oyoq kelta mol quvib yuboradi-yu. Oyoq kelta go'sht ko'pidan. Ha, akalar, mana Greenford buqamiz. Nurullohon ukam, nech pul endi buni uyi? So'mboy aka, mana ko'rsatib qo'ying, hamma yo'g'ini. Tuyoqlardan mana dumlarigacha. Qizillikdan ko'zni olyapti bu kamerada. Qora qizildan haqiqiy. Qora qizildan akalar mana. Yelkan polvonligini qarang, mana qarang. Voy voy. Uzoq hali, So'mboy aka. Dumi ham yomon baquvvat ekan. Belni qarang, belni. Baquvvat. Yo'q, mol shunaqa qattiq yebdiki, qonni haddan tashqari chiqib ketgan. So'mboy aka. Oz yeb turgan mol. Hali yangi o'tgan mol emas. O'zimiz sharoitga, ob-havoga moslashgan. Messilashib bo'lgan deysizda. Vitaminlar, emlamalar bo'lgan. So'mboy aka, bunga narxga ham oldi qochdi qilmaymiz. Aha. 21 milliondan xayrini qilib beramiz. Telefon qilishaveradi. 21 million so'm kami ham bor, ha? Kami bor. Bo'ldi, gap. Akalar, 21 million so'm kami bor ekan. Telefon qilishaveradi, sherigini ham olib chiqamiz. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Ammo sherigicha kattaroq olganda. Sherigi polvonroq. Ozgina, ha, polvonroq olgan. Mana, So'mboyga sherigini o'lchab qo'ying. 1.16. 1.15 1.15 ga olaversin. 1.15 ga olishaversin. Jicha polvonligi bor ekanda. Ancha emas, ancha. Mana molni qarang, narxi nima deydi ekan buni, hayron bo'lyapman narxi. Turishni qarang. Voy jonim, o'zi shunda ham gapiryapti-yu. So'mboy aka, bu tomonga o'ting, mollarni olib bering. Molni qarang mana, mana. Turishini qarang molni mana. Xumbob bu, xumbob. Narxini aytaman, narxini uka. Yo, bunga nima biz shashib ketyapmiz buni narxini bilgan, ey. Hamma yo'q joyida molni. So'mboy aka, molni qarang mana, yelkalarini qarang. Voy. Orqa karabkasi ham o'ta butun. Oyoqlarini polvonligini qarang bu molni. Voy. Tuxumbosh haqiqiy. Stakan tuyoq ekan, o'sha. Akalar, umuman stakan tuyoq. O'ta chiroyli. So'mboy aka, bunisiga So'mboy aka 22 million kami bor. Kami ham bormi? Kami bor. Ikkovini juplasa. Olganiga mana So'mboy aka ikkalasini oldim deb telefon qilsin. 42 millionga bor aka ketdi ikkalasi. 42 million so'mga xotirjam ketaveradi. Akalar 42 million so'mga ikkovini bir joyga olsalar berib yuboraveradi. Berib yuboramiz. Vodiy bo'ylab dastlabkasidan umuman muammo yo'q. Gap yo'q. So'mboy aka telefon qilaveramiz. Mana oxirgisi. Nimaman? Toshkentlik akalarimiz ham telefon qilaversinmi? Kelishaveramiz. Kelishamiz, ha? Kelishilgan holda dastlabkasini qilib beraveramiz. Bo'ldi. O'sha vodiyning rasxotini berasiz. Ha, vodiynikini beraveramiz. Ag'ini ozginasini qo'shsa, yetkazib olishaveradi. Oxirgisi. 1.22 20 ga beraveramiz. 22 23 deyotamizmi? 1.20 ga bizon akalar, mana bizon olaman desalar. Ikkita tishi bor ekan. Ikkita kuragi bor. Ammo bo'ynida baloni ham bor. Sizlarga bitta gapni aytib qo'yay. Mana molni qarang. Voy jonivor. So'mboy aka. Turishdi qavash. O'ta delovoymikan Nurullo? Molni qarang, So'mboy aka. Vashi karanday bu. Haqiqiy shved. Oq tumshuq, oq quloq, palasalisidan. Voy jonivor. Karabkalarni ham ko'rsating, yelkani qarang. Yelkani kattani. Bo'yinni qarang. So'mboy aka. Endi Nurulloxon ikkita kurak bo'lganlar, bu mol rosa yetilishi kelib qolganda. Terilarini qarang molni. Voy bo'sh qop u. Bo'sh qop. Telefon qilishaveradi bunga. Narxini ayting, narx qizim bu. Narximi 22-23 atrofida shekilli. Yo'q, ha. Pul o'ta yo'lida. Yo'q a? Telefon qilsa 20 millionga ketdi. Ye. Bonus. So'mboy o'z hayratda akalar, 20 million so'mga shved buqa. Ikki kurak, yemni qoplab to'kaverasizlar. Shunaqa. Voy jonivor. Uzoq baqmayman degan Didon akalarimiz olsa maza qilib baqatda buni. 3 oy, 4 oy uzog'i. 20 million so'm kami ham bor, ha? Kami bor. Akalar vodiy bo'ylab dastakasi bor, Toshkent taraflarga ozgina kelishtiramiz akalar. Kelishilgan holda. Kelishilgan holda jo'natib berilaveradi. Faqat vodiyga sotaman degan so'z yo'q. Vohaga, liboychaga sotilaveradi, dastlabkasi masalasi. Kelishamiz, telefon qilishaveradi. Rasxod ko'payib ketib qolsa akalar, foyda qilmay qoladi. So'mboy aka, beshalasini oldim deganiga Samarqandgacha dastlabki qilib beraveramiz. Ha, beshtasini bir joyga olsa Samarqandga. Samarqandgacha. Gap yo'q. Beshalasi ketdi 20 milliondan. Iye. Xavf vaziyati kuchli bo'ldi-yu. Ketdi 20 million. 20 million so'mdan jaqqa javobmi? Javob. Bor baraka, Alloh barakasini bersin. Akalar 20 million so'mdan 5-10 bir joyga olsa Samarqandgacha dastlabkasi bor ekan akalar. Gazini bosaveramiz, tezlashtirib, mollarimiz soni cheklangan. Atigi 5 bosh. Bitta telefon qilgan odamda qoldi, tamom. Xudo xolasa. Kech qolganlardan uzr so'raymiz, akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, kelaverasizlar akalar. Telefon qilsalar, Nurullohni o'zi olib borib ham beraveradi. Shunaqa. Xudo xolasa. Gap yo'q. Aloqa uchun telefon nomerimiz 97lik. Aha. 040 97lik 040 04 11 04 11 akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.